Sirojiddin, O'zbekistonda qonun va qonun hujjatlari qanday ishlab chiqilishini bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Unday bo'lsa, sen bilan bugungi birinchi manzilimiz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi 150 deputatdan iborat va ular, Sirojiddin, necha yilga saylanishadi? 5 yilga. To'ppa-to'g'ri. Ushbu monitorda Qonunchilik palatasining bir kunlik rejasi bo'lar ekan. Fraksiya yig'ilishlari qaysi zalda soat nechida bo'lishi haqida ma'lumot olish mumkin ekan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi binosida 10 ga yaqin katta kichik zallar mavjud, majlis zallari. Hozir esa mana bu majlis zalida Milliy tiklanish demokratik partiyasining fraksiya yig'ilishi ketyapti ekan. Biz majlisga xalaqit bermaymiz. Muhokamalar juda ham qizg'in. Parlament binosida joylashgan muzey mustaqillik davri haqida hikoya qilar ekan. Sizlarga qiziqmi? Ketdik, Sirojiddin. Ketdik. Ketdik. Muzeyga kirishimiz bilan bizni mana bu burchak e'tiborimizni tortdi. Bu burchakda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini qabul qilish to'g'risidagi qonunning ilk nusxalari hamda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining ham birinchi variantlari saqlanar ekan. Mana buni qara, Sirojiddin. Bundan tashqari bu yerda partiyalar faoliyati, O'zbekiston va parlament tarixidagi muhim voqealar, shu kungacha parlamentda faoliyat yuritgan deputatlar bilan tanishishingiz mumkin. Alisher Navoiy kutubxonasida bo'lganman. Bolalar kutubxonasida bo'lganman. Oliy ta'lim muassasalari va maktab kutubxonasida bo'lganman. Lekin parlament kutubxonasida bo'lmaganmiz. Bo'lmaganman. Kiramizmi? Kiramiz. Juda ham qiziq. Ketdik. Vau. Vau. Kattaligini qara. Qani? Ma'lumotlarga ko'ra, bu yerning kutubxonasida 40 mingdan ziyod ijtimoiy, siyosiy va badiiy adabiyotlar bor ekan. Mahliyo opa, shu kitoblarni uyga olib kelsa bo'ladimi? Qayerga borsang ham nimadir undirib olishga harakat qilasan, Sirojiddin. Ko'rdingmi, Sirojiddin? Qonunchilik palatasi muhokamalardan o'tgan, tayyor bo'lgan qonun loyihalarini Senatga yuboradi. Senatga ham boramizmi? Albatta boramiz. Hozir esa, Sirojiddin, Senat bilan tanishamiz. Senga bu qiziqmi? Ha, bu menga qiziq. Bilasanmi, Sirojiddin, menimcha bu butun O'zbekiston o'quvchilariga qiziq. Chunki biz o'quvchi bo'lgan paytlar bunday kontentlar bo'lmagan. Ketdikmi? Ha. Ketdik. Vau. Chiroyliligini qaragin, Sirojiddin. Ha. Senat binosida nimalar borligini birma-bir ko'rib guvohi bo'lamiz. Ketdikmi? Ketdik. Ketdik. Binoning mana shu qismida O'zbekiston tarixi, davlatchiligi, siyosati va diniga bog'liq muhim manbalar joylashgan ekan. Buni qara, temir tuzuklari bor. Yur. Sirojiddin, bu binodagi yalpi majlislar o'tkaziladigan zal. Zo'r ekan, a? Judayam chiroyli. Mahliyo opa, bir narsa aytaymi? Men ham katta bo'lsam senator bo'lib, shu yerlarda ishlamoqchiman. Yaxshi o'qisang, albatta niyatingga yetasan, Sirojiddin. Sirojiddin, bu majlislar zalida O'zbekiston Respublikasi qonun hujjatlari ko'rib chiqiladi va tasdiqlanadi. Senat tarkibi 65 ta deputatdan iborat. 14 ta ma'muriy hududiy birlikdan jami 56 nafar senator saylanadi. 9 nafar senator prezident tomonidan tayinlanadi. Hozir mana bu yerda turli davlatlardan keltirilgan maxsus sovg'alar bor. Hozir ularni ko'rib Sirojiddin bilan ko'zimiz quvnayapti. Ular bir-biridan chiroyli. Sirojiddin, bu yer Senat kengashi majlislari o'tkaziladigan zal. Bu yer esa, Sirojiddin, qo'mita majlislari o'tkaziladigan zal. Kel, O'tiramiz. Ha. Sirojiddin, bilasan-ku, men qayerga borsam albatta kutubxona topib olaman va bu yerning ham judayam katta kutubxonasi bor ekan va fayzli, chiroyli. Menga qolsa birinchi bo'lib mana shu yerga kirgan bo'lardim. Yur ko'ramiz kitoblarni. Mahliyo opa, bu yerda qancha kitob bor? Yaxshi savol. Mana kutubxona. Bir qaranglarchi o'rtoqlar, bu yoqda nechta kitob bo'lishi mumkin? Taxmin qilib ko'ringlar. Ishonamizki, yana uzoq yillar davomida bu yerda xalqimiz manfaati va davlatimiz ravnaqi uchun xizmat qiladigan ko'plab qonun hujjatlari imzolanadi. Biz Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va Senati haqida sizlarga ma'lumot bera olganimizdan mamnunmiz. Ishonamizki, siz ham xursandsiz. Keyingi mavzularda ko'rishguncha.